Yoshlikda shunaqangi ahmoqona davrlar bo'ladiki, aslan shu maktab davrida, shu aslan shu bog'chada ham shuna bo'ladi-da, shu yoshlikda shunaqa shu bolalar sho'x bo'ladiki, endi yosh bolalar, sho'x bolalar bo'ladiki, sho'x bolalar asosan shu birinchi kuzur, ikkinchi kuzur, uchinchi kuzur bo'g'iladi-da. O'zi bu bolalarni shu maktab tugatgandan keyin bolalarni o'zi ham rasa kuladi-da. Shu hammamiz shu teng kuchli ekanmiz-u deydi-da. Nimaga shu birinchi kuzur shunaqa bo'lgan deydi-da. Buni kelib chiqishi shunaqangi bo'ladiki, sabab masalan, o'sha paytda shu qaysidir bolalarni yaxshi boqadi-da, uydagilari. Duxni yaxshi bergan bo'ladi-da. Dux beton bo'ladi-da bu bolalarda. Keyin yeb ichishga ham bog'liq bo'ladi. To'g'risi shu qaysidir bolalar shu maktabga shu shakar choy ham ichib boradigan bolalar bor-da. Albatta bularda immunitet past bo'ladi-da o'sha paytda. Masalan, qaziqartiga o'xshagan qo'y go'shti yaxshi choylanib yuradigan bolalar bo'lsa, bular deb hali ichiga nima energiya sig'may turgan bo'ladi. Albatta bular sho'xroq bola bo'lgan bo'ladi-da. O'z-o'zidan shu sho'xlik nimalari ham yeb ichishga ham bog'liq bo'ladi. Keyin bu bolalar o'z-o'zidan zo'r kiyinib yuradi, cho'ntagi to'la pulda yuradi, telefoni bo'ladi. Hali oddiy bolalar bo'lsa, endi uyalib ham yuradi-da, kiyib yurgan ustvoshlaridan shunaqa bo'ladi. Endi ota-onasi zo'r ustvosh olib bermagandan keyin o'z-o'zidan duh nol bo'ladi-da. Haligi duh beton, duh balat bolalar bo'lsa, albatta keyin shu ham bo'ladi-da. Ammo nimaga masalan qizlarga ham menimcha shunaqa bolalar yoqsa kerak-da, hammani e'tiboriga tushadi-da. O'qituvchilar ham u deydi-da, bu bolada bir gap bor deb qo'yadi-da. Shu hamma e'tibor beradi demoqchiman-da. Ko'cha-kuyda ham hali chiroyli kiyinib yurgan bolalarni ko'rsam, hamma ham e'tibor beradi, bir qarab qo'yadi-da, u zo'r kiyinib olibdi, men ham shunaqa bolamga shunaqa ustvosha beraman, shunaqa deb qo'yadi-da. Endi hamma ham havas qiladi demoqchiman-da. Yaxshi chiroyli kiyinib yurgan bolalarni keyin bu bolalar o'z-o'zidan faxrlanib, bitta kibrlanib qoladi-da. Shu darrov shu birinchi kuzur, ikkinchi kuzur bularga yarashaveradi-da. Shu boyni bolalari bo'ladi bu asosan. Shu endi qaysidir shu ota-onalar o'rta hol bo'lsa hamchi bolalarini zo'r kiyintirib yaxshi olib yurishi mumkin-da. Bor pulini bolalariga tikkan odamchi hech qachon yutkizmaydi-da. O'zi shu bolalardan to'g'risini aytsam, yaxshi odam chiqish uchun shu ota-onasi yaxshi niyat qilishi kerak-da. Shu yoshligidan albatta shu institutga kirasan yo bir bola bo'lasan deb tayyorlab olish kerak-da. Hamma narsani shu bolalarga topganini bag'ishlash kerak-da. Shu kimlardir shu sandiqqa tiqib yotaveradi, oxiri o'g'ri urib ketishi mumkin yo pul almashsa u pul yo'g'ib ketadi. Endi yo'g'ib ketadi-da saqlangan pul. Uni o'sha bolalarga kerak narsalarni shu vaqtida olib berib turish kerak-da. Shu boshqalardan kam qilmay chiroyli kiyintirib yurish kerak-da. Endi yeb ichish bu oddiy narsa-yu, o'z-o'zidan shu keyin mashinadan kelib chiqar ekanda birinchi kuzur, ikkinchi kuzur degan bolalar o'z-o'zidan yaxshi shu ta'minotli bolalar desa bo'laveradi. Bu yerda shu boylar bo'lish shart emas-da, o'rta hollarda ham shu kimda shu ota-onasi katta bolasiga e'tibor bersa, u bolalarda o'z-o'zidan hayotda duh baland bo'ladi, shu boshqalardan ko'ra energiya kuchli bo'ladi. O'shani hisobidan ular o'z-o'zidan shu maktabda bo'lami, bog'chada bo'lami yetakchi yedinli bo'ladi. Shu birinchi kuzur, ikkinchi kuzur deb qo'yadi. Bularda hamma gap shu kelib chiqishida berilgan tarbiya ota-onasini fikrlashiga bog'liq bo'ladi. Maktab temasidagi ajoyib gaplar bo'ldi. Menimcha bu gaplarni juda ko'pchilik aytmaganda, men shu o'zim shu fikrlashim shunaqa darajada-da. Hozir buni shunchaki aytdim qo'ydim-da, nimagaki bu gaplarni hech kim aytmaganda, o'shaning uchun hozir bu gaplarni aytish mavridi bo'lib qoldi.